Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Studiyamizga tashrif buyurgan aziz ustozlar, hurmatli mehmonlar. Mahalla telekanali orqali efirga uzatilayotgan Sog'indik dasturi yana xonadoningiz mehmoni. Aziz tomoshabinlar, sezganingizdek bugun o'zbek san'atiga ulkan hissa qo'shgan xalqimizni sevimli san'atkori sozandalikda, bastakorlikda tengsiz bo'lgan O'zbekiston xalq artisti Turg'un Almatov haqida so'z yuritamiz, ularni xotirlaymiz. Bugun ustoz san'atkor Turg'un Almatovni xotirlab studiyamizga ustozlarimiz tashrif buyurishgan. Ularni hamkasblari, farzandlari, shogirdlari tashrif buyurishgan. O'zbekiston xalq hofizi Isroil aka Vahobov bugun studiyamiz mehmoni. Xush kelibsiz Isroil aka. Albatta, birinchi bo'lib sizdan boshlasak, ustoz san'atkor Turg'un Almatovni qanday eslaysiz? Ular bilan bog'liq xotiralaringiz qanday? Marhamat. Men bugun cheksiz qalbim quvonchda va qolaversa, juda ham bir ali g'urur iftixordamanki, biz bugun xalqimizni, buyuk o'zbek millatini, jannat makon yurtimizni ulug' san'atkorlaridan, buyuklaridan san'atimizni daholari desam adashmagan bo'laman. O'zbekiston xalq artisti ustozimiz Turg'un aka Almatovni xotirlab, shu insonni bir ruhiyatini shod qilish maqsadida yig'ilgandan bag'oyatdan xursandman. Ayniqsa ilgari sharh taronalardan oldin simpozium bo'lardi Samarqandda. Musiqiy ana simpozimlarda bu insonni nafaqatgina o'zbek bizning millati, boshqa xorijdan kelgan san'atshunoslar ham muxlislari, shirmandalar borligiga biz guvoh bo'lganmiz. Buni bir eslab aytamanki, bitta simpoziumda biz Saraxbor Navoni ijro qiladigan bo'ldik. Navoni o'sha repetitsiya jarayonida marhum ovoz rejissori Anvar aka Tojiyev o'zlari bosh-qosh bo'ldilar-da. Anvar aka Turg'un aka o'tiribdi yonlarida. Hindistondan kelgan setorchi o'tiribdi. Birinchi nima boshladi? O'sha Hindistondan kelgan setorchi boshladi deydi, qachetodari o'zidan simlan solib bir qilma qildi, ungacha Anvar aka sozlayaptilar apparatni. Kim bu sozda bu ikki xuddi ana shu setorda qaytarilgan ohang kuyini Turg'un aka, u ham sozlashdi. Turg'un aka siz ham shay desa, xuddi o'sha chalgan narsani tamburda o'zbek sozida chalsa, haligi Hindistonda sozanda o'zosi hayron bo'lib keyin savodroqqa o'tib ketish ikkalasi munozara tortishuvga setorda sholayapti o'sha sozniga javoban xo'sh xuddi o'sha pardada tananisa Turg'un aka yana javob qaytaryapti. Ikkovlar endi haligi sozlash jarayoni xuddi bir haligi tortishuv haligi ilgari bahs bo'ladiyu ana shu bahsga aylanib ketdida. Endi shunaqangi bir ajoyib bir haligi jarayon bo'ldiki hech unutmaymiz. Oxiri Turg'un akam texnikaviy haligi texnika sholish ta'mirni juda qiyin. Texnikaviy ijrolarni ham qoyil qilgandan keyin o'rnidan turdida hali Hindistondan kelgan sozanda egilib kelib salom berib Turg'un akamni qo'llarini olib qo'llaridan o'pdi. Bu juda katta yuksak bir tan berish va o'sha insonga bo'lgan juda katta ehtirom deb bildik. Bulardan tashqari biz endi maqomda birga ishlaganmiz. Endi Turg'un akam shunchalik darajaga kelishida albatta Yunus akam deb buyuk insonlar. Masalan, undan ilgari o'tgan o'sha to'yish xopizlar deymizmi, ko'p ustozlar bilan birga ularni xonishlarini, ularni san'atdan bahabar bo'lgan ekanlar. Biz ko'p suhbat qilardik Turg'un akam bilan, biz juda ko'p birga bo'lardik. Shu san'at, shu musiqa yozish zaps jarayonida, televideniyada yo bir nazm navo bo'lsa birgalikda ko'p hariga o'zi boshdan o'tgan voqealarni aytib berardi. O'g'illari men ko'p san'atkorlar bilan, ustozlar bilan ko'p birga bo'lganmiz. Bizni choyxonaga, bizni padarimiz zikorlari Almat bobo yetalab kelib, ana shu choyxonada ana shularni davrasiga qo'shib, shularni ohanglaridan, shularni ijrolaridan shu insonni vaqf qilgan ekanlarki, bu insonlar bilan men birga bo'lganman, duolarni olganman. Bularni san'ati bu to'y xopizi valiga hoji otalar yana ko'p xopizi ism kelmayapti birga bo'lganman deb aytib berardi boshdan o'tganlarni. Keyin Turg'un akamni hech qachon biz ko'z yoshini ko'rmaganmiz.
Lekin bitta o'tirishda jarayonda Turg'un aka, nima uchun ko'p tamirchilarimiz va boshqalar siz chaqganda qangi nolalar, insonni yuragini zirillatgan darajadagi ohinglar nima uchun sizda ko'p? Nimaga siz qayda olasiz buni desak, qanday shu gapimiz savolimiz ta'sir qildiradi, inson ko'zlaridan shashqator yosh oqdi. O'g'illarim, men yoshligida ko'p qiyinchiliklar, hayotda achish tushlari, hayotda bo'ladigan ba'zi bir g'alamis ishlarga duchor bo'lib, mana shu hayot sinovlaridan, Xudoy taolaning bergan imtihonlardan ko'p o'tganman. Meni butun hayotiy mashaqqatlarim, mehnatlarim, yurakdagi dardlarim hamma meni bu haligi yuragimdagi butun ko'nglimdagi butun haligi tuyg'u, his tuyg'ularim meni yuragim orqali barmog'imga o'tgan. Yig'lab gapiryaptilar. Bilib qo'yinglar. Nima uchun menda shuna chiqadigan endi sezarsizlar. Shuning uchun meni barmog'im sehrli, shuning uchun meni chalgan tamburim ham satomam nolalik inson yuragini ezadigan, qalbiga yumshoq botib, ko'ngillarga zavqlar bag'ishlay oladigan darajadagi sehrli barmoqlarim deb bilaman. Meni qalbim, yuragim, ko'nglim barmog'imda. Meni gapim, meni so'zlarim, ko'zdagi gapiradigan nigohlarim ham mana shu qalbdagi so'zlarim mana shu barmoqqa o'tgan deb aytgan. Bu gap hech qachon esdan chiqmaydi. Plastinka yozadigan tutdi. Perfekt. O'zlarini nolarini boshlab kelsa, sozlayaptilar. Kim o'xinali rus millatiga mansub rejissyor. Sozlayapti. Oy, Turg'un. Nima unaqa tushunda qarasak, ko'zida yosh bilan sozlayapti apparatni. Haligi inson rus millatiga mansub rejissyor Turg'un akamni fantaziyasiga cho'ygan o'sha improvizatsiya bo'lgan ohanglariga chiday olmasdan qayerdan oladi bunday nolalarni, bunday musiqalarni, bunday haligi ohanglarni deb yig'laganini ko'rgan bo'lsa, bu insonning san'atining qudrati. O'zlari ham bir yetuk, bir samimiy, yumshoq tabiatli, muomalasi shirin, qalbi zebo, xolosa yetuklikni, samimiylikni o'zida salohiyatni mujassam qilib, komillikka erishgan inson deb bilaman-da. Biz marhum Usmonjon akam bilan biz baxtiyor insonlar qatorida bo'ldikki, mana shunday insonlarning duosini oldik. Shunday insonlar bilan kelajak avlodga o'sha ajdodlarimizdan qolgan meroslarni, namunalarni yozishdik, saodatga erishdik. Cho'l iroqlar, kezerman va haligi bayotlar, fig'on degan haligi bir topa ustozimiz aytgan o'sha mumtoz asarlarimizni yozishdik. Bu insonlarning mehnati bilan, shu insonning barmoqdagi sehri bilan, tambir sozi, dutor sozi bilan, qolaversa qo'ldagi g'ijjak sozi bilan biz mana shunday yetuklikka erishdik. Shunday tanilik, unvonlarga ega bo'ldik deb bilaman. Albatta, biz aka-uka Vahoblar bo'lib tanilishimizda ustozimizdan minnatdormiz. Xudoy taolo bu inson yotgan manzil makonlarini jannatul mavodan qilsin, oxiratlarini obod qilsin. Rahmat. Mana shunday yaxshi sozanda insonlarni farzandlariga albatta bu hislat o'tadi. Buni yaqqol misolini mana Turg'un Almatovda ko'ryapmiz. Qolaversa yana mana ustozoda san'atkorlarimiz bor. Yunus Rajabiy ustoz san'atkorimizning farzandlari. Ularni ham misol qilib aytishimiz mumkin. Studiyamizda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, O'zbekiston Davlat konservatoriyasining faxriy professori Tohir Rajabiy o'tiribdilar. Tohir aka, xush kelibsiz. Albatta, sozanda sifatida Turg'un Almatovni qanday jihatlarini hurmat qilasiz va ularni qanday xotirlaysiz? Marhamat. Turg'un akamni to'g'risida gapirishdan oldin albatta mana hozir o'z aytdingiz, Bahromjon. Yunus Rajabiy degan nomni tilga oldingiz. Yunus Rajabiyni eng yaxshi ko'rgan shogirdlaridan bo'lganlar-da Turg'un akam. Mani ustozim, haqiqiy ustozim Yunus aka. Yunus akadan men juda ham ko'p narsalarni o'rganganman degan gaplari shunday quloqimda-da. Turg'un akamni to'g'risida gaplarni tanlab gapirish kerak deb o'ylayman, deyman. Shunaqangi bir chalgan ularning asarlari durdona asarlarga aylanib ketgani.
Bu O'zbekistonimizni merosiga qo'shgan ularni ulkan hissalar. Nafaqat O'zbekiston xalq. Ularni kuylarni butun dunyoda odamlar, insonlar, o'sha shinavandalar, haqiqiy shinavandalar paydo bo'lganki, bu nolalarni qatdan oladi. Bu asbobda qanaqa jarangdor asbob ekan deb hayron bo'lgan joylarini ko'p marotaba men eshitganman shuni. Keyin men shu Hasan akam bo'lishlari kerak edi. Ayrim sabablarga ko'ra kela olmadilar, uzrlarini aytib. Hasan akam shu aytadigan dildagi gaplarni ham aytmoqchiman. Hasan akam agar Turg'un akam Yunus Rajabning shogirdlari bo'lsa, Hasan akam Turg'un Almat shogirdlari. O'shanga Hasan akam o'zlariz siz meni shogirdimsiz-da, Hasanboy deb sirab gapirardilar. Shunga rosa boshlari osmonga yetib xursand bo'lib hozirgacha shu gap e'tiroq qilib gapirib yuradilar, xursand bo'lib. Uning ustiga Hasan akam, ashy bilmayman, 80-yinchi yillar atrofi bo'lsa kerak, bir maqola yozib chiqqan ekanlar gazetaga. Navolarga qalbing to'la sening degan maqola yozgan ekanlar. Shu maqola qarangki, Almat to'g'risida yozganlar deydi. Shu maqola birinchiligini olgan ekan. Hasan akamga qanaqadir bir qana sovrin berishgan ekan shunga. Endi Turg'un akam o'zlari jiddiy ko'rinishlari nihoyatda jiddiy bo'lganimdan o'ta hazil hali toifali gaplarni, hali latifalarni juda ham yaxshi ko'radigan inson bo'lganlar hayotda. Mana shu gapirib yurganlarini o'zida bir tri latifalarga aylanib ketadigan gaplar ham chiqib qolganda ulardan. Mana shu latifaga aylanib ketgan desam ham mubolag'a bo'lmas deyman. Yurish turishlarini o'zi shunaqa edi. Ularni mana shu ser nolali qarangki, o'sha nolalarga boy bo'lganlarda kulgilarida ham qanaqadir nola bor edi. Ikki xil kulardilar Turg'un akam. Qisqa kulgilari bor edi, uzun kulgilari bor edi. 80-yinchi yillar bo'lish kerak, 80-85-yinchi yillar bo'lish kerak. O'sha gram zapis degan bo'lardi, plastinka chiqaradigan joy bo'lardi. Shu yerda Hasan akammi gram plastinkaga ikkitami uchta qo'shiqlarni yozadigan bo'ldik, maqomchilik kelishdi. Gram plastinkada. Yana Hasanboy akam mochkichirni yaxshi qiladilar. Shu tadbirda shu zapisda mochkichir qilib boring bir deb postim bola solib, dumg'azali solib, chiroyli qilib mochkichirni qaynoq qilib olib borishni uni ko'rpachalarga o'rab chiroyli qilib olib borganlar. Endi Turg'un akamda bitta odat bo'lgan. Oldin o'zimizni sozlab, undan keyin asbob sozlaymiz degan gaplari bo'lardi. Qiziqchilik qilib gapirardi-da shuni. Turg'un akamda qarang, bitta asbob emas. O'zi asli Turg'un akam dutorchi bo'lgan bo'lsa-lar, undan keyin o'sha dutor paytda yana to'y hashamlarda skripka chalib yurganlar. Qopizlarga. Shunaqangi chiroyli skripkalar ekan. Hech kimda unaqa qochilmani men eshitmaganman. Skripka bo'lsa, 3-chi tambir, 4-chi sato. To'rtta asbobni chalib o'sha hammasini bir xilda qilib bitta odam chalgandek qilib chalganlar deydi o'shani bitta o'zi bitta odam chalgan to'rttalasini qochirimlarigacha bir xil qilganlar deydi ularni keyin Ali Navi Hasanov yig'ib bitta qilib o'sha to'rtta asbobni chalganlarni bitta qilib yig'ib o'shalarni xuddi ansambl chalgandek bo'lib shunaqangi chiroyli zapslarni qilganlar mana o'shalar hozir bir umrga o'sha bizani radioyimizni oltin fondida saqlanib turibdi. Ustozingizni hurmat qilsangiz ustoz bo'lasiz degan gapki, biz mana shu otamizni qanday hurmat qilsak, bu odam shunday hurmat qilardik. Bu odam g'azal mutoyiba gaplarni juda ko'p gapiradi, Tohir akam gapirdilar mana, Surayli akam gapirdilar. Bu odam bitta narsa odatlari bor ediki, bir joyga va'da qildilarmi? Yarim soat vaqtli kelib turardilar. O'zlari bir joyga taklif qilsalar, misol uchun o'sha taklif qilgan odamlar sal kech qoladigan bo'lsa ham yoqtirmas edi. Aynsa darsda bir kun men bo'ldi-da, darsga endi men ustoz bir duolarni olay deb xonaga kiruvdim. Bir kitta bola sal kechikib kelgan bo'ldi. Menga qaragin, sen ustozdan keyin kirishing kerakmi, ustozdan oldin kelib sozlab turishing kerakmi? Uningga sozlash ham juda qiyin bo'lib ketdi-da. Shu sozlab, hech soz bo'lmadi ta'mirimda. Soz bo'lmadi, menga qara dedilar. Endi sen eshikka chiqqanda sozing bilan o'sha yerda sozlagin. Mabodo soz bo'lsa kirgindi. Soz bo'lmasa o'shunaqasi kelib turgan deydilar. Shunaqa odatlari bor edi. Alloh rahmat qilgan bo'lsin ustozimiz. Biz ham men o'zim baxtli insonman. Shunda ulug' insonlar bilan ishlaganimga.
ustozlar izidan kelayotgan ana shu tambur sozlarida, sato sozlarida kuylar qilib tomoshabinlarimizga havola qilgan ularni ham shogirdlari O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Toyir Qo'ziyev o'tiribdilar. Toyir aka, sizga yuzlansak, marhamat. Rahmatli sotollik ustozim aytardilar, Toyirjon, men o'zim ham tambur chalishni bilaman, lekin bu sohani eng ustozi borlar, shu Turg'ali Matov. Radioga borsanglar, shuni zapslaridan, magnitasmalardan olas, shundan o'rganamiz sekin-sekin. Shunaqa qilib sekin-sekin shu nasrsegoh, kuygay, bilak uzuk degan kuylarni munojat narsalarni o'rganish boshladik. Keyin yillar o'tdi, oradan 3-4 yil o'tgandan keyin konservatoriyaga keldik, qadam qo'ydik. Bizani baxtimizga ustozam konservatoriyaga ishga dars berishga qabul qilindilar, keldilar shu yerga. Hammamiz mana yetaklashib ketma-ket ustoz etaklarni ushlab shu yerda. Endi men yana bir narsani aytmoqchimanki, Alisher aka bir kun aytdilar, ustoz haqida kitob yozinglik, kitoblarni yozamiz, tarixlar haqida sizlar ham bir narsa gapiringlar, yozinglar dedilar menga. O'shanda men ozgina bir shingil narsalar yozib berdim Alisher aka bilan aka. O'sha yerda nima haqida yozdim? Qarang, ustoz ham otangiz dedi. U odamni kelsangiz, darsga kelsak ustoz edilar. Shunaqa salovat bilan, shunaqa madaniyat bilan, shunaqa chiroyli bizani kutib olib, kuldirib, hazil qilib, yana kerak bo'lsa chal berib, yig'latib, kuldirib chiqarib yuboradilar. Ustozlik qilib. Payt kelganda otalik, ota deylar. Sen bu yoqqa kelgandirdilar sen. Uylanganmisan? Ha, uylangan. Yo. Shu ahvolga uylanganam. Usta ikkita bolam bor. Ha, o'zing bilan 3ta bo'libsanlar. Ba'zi paytda kichkinalik, yoshlik qilib bir bolalik qilsa kerak edi. Shunda ham bizga shunaqa nasihatlar aytardilar, hatto otamizdan eshitmaganmiz narsalarni. Shunaqa ali madaniyatli gaplarni aytib oila qurgandan keyin Alibek bu er-xotin faqat choy damlab bolaga qaramas. Bizga dedilar, o'zlarining ham hayotlarini aytdilar. Mana shu ayolimiz bilan tong otguncha kitob o'qib, gaplashib, suhbatga to'ymasdik. Ana o'shanda bo'ladi bu hayot. Hayot bunaqa bo'lmaydi, bolam, deb bizga shunaqa narsalarni o'rgatdilar. Yana bitta voqeani eslayman, qarang, shunchalik ham kamtar bo'ladi ustoz. Mashina endi rahmatli mashina olib berdilar otam. Azga arzimagan bu mashinamiz bor. Student paytda endi mashina degan narsa biz uchun ham kattadi. Ana endi mashinali bo'ldim. Ustozga qo'yib boramiz, bu yoqqa boramiz, bu xizmatlarni qilamiz, duomiz de. Ko'chaga chiqdik, darsdan keyin dilim aytdim, ustoz, qayerga ketyapsiz? Men uyga ketyapman dedilar. Olib borib qo'yaman siz dedim. Sen qayerda turasan dedilar. Aytdim, men mana bu yoqda turib turaman. U bu yoqda tursam, voy u, sen u yoqda turasan, men bu yoqda turaman. Sen ovora qilib nima qilaman? Mana mashinam bor ustoz, olib borib qo'ysam. Yo, mana mashinam deb trolleybus o'tadi alkan. Sekin yuradigan odam bir pas puldilar aytib trolleybusga chiqib olib orqadan Alibek deb qo'yadilar. Shunchalik ham men aytaman, kamtarlik bo'ladimi shu ustozda? Men mashinam bor, olib borib qo'ysam ham ovora qilmasdan o'zim ketaman deyaptilar. Keyin bizga yana biri aytardilar, shu xayolingda o'rgangan kuyi uyga borguncha xirgoy qilib yurlaring. Uyga borguncha pishib qoladi. Uyga borib yana bir qaytarib olasan, ana darsing o'tadi. Juda bir o'zimni baxtiyor shogird deb hisoblayman, chunki bir zamondosh insonlar, ustozlarni qatorida shu buyuk insonni qo'llaridan duolarini olib, shu insonni bir nima deydi, bizlar uchun ham bir estafetada olib shogirdlarga berish. Lekin hali u insonlarni bir 100dan birini ham, 1000dan birini ham qila olganimiz yo'q. Men o'ylaymanki, shu davrda ham ustozlar, shogirdlar har doim, har daqiqada men eslab yuraman ustozni. Xudo rahmat qilgan bo'lsin. Endi bizani davrda 91 yildan keyin mustaqillik bo'ldi-da. Mustaqillik bo'lgandan keyin milliy estrada degan so'zlar oldinga chiqdi. Umuman estradaga milliy sozlar qo'shilishi boshladi, jonli. O'sha paytda biz ham yoshmiz, o'sha gram zapslarga chaqirib, studiyaga chaqirib, estrada xonandalari shu ozgina tambur chalib bering, bir joyga soz chalib bering, sato chalib bering deyishdi.
Xo'p deb endi urinib sekin-sekin haligi ishlarni qilishni boshladik, estradaga qo'shilishni. Endi har kim chalama, har kuni studiyada kimga deb chalama. Bir xil zapslar yopishib chiroyli chiqadi, yopishadi, bir xillari noo'rinroq bo'lib qoladi, endi tamburga mosroq bo'lmaydi de. Men amallab shuni chal beraman de. Keyin xayolimda o'tadi, ustim aytaman, hozir turg'undov deb eshitib qolsalar radioda. O, bu nima qildi tamburni deb so'kanlar endi kim budir. Keyin darsga kirib keldilar. Men aytdim, ustoz dedim, menda bir ayb ishim bor dedim. Ha, nima qilding dedilar. Aytdim, nobodo dedim, radiolarda hozir milliy estrada bo'yapti. Tamburni chaldirishyapti, qimga bo'lsa men chaldirishyapti. Shularga chalvonman estrada, ashulalarga. Nobodo bir ikkita quloqingizga chalinib qolsa, o'sha men bo'laman. Mani so'ksangiz, mani urishib qo'ya qoling desam. Qarang, shu zamonaviy odamlar-da shunday ham. Ha, dedilar. Ilgari o'tadigan mol bilan o'tmaydigan molni qo'shib sotardi dedilar. Ularni to'g'rida. Hozir dedilar, bu o'tib turibdi dedilar, tamburni ko'rsatib. O'shaning uchun o'zingga yarashadigan qilib, tamburga yarashadigan qilib, o'zingni otingga yarashadigan chal beraver, uni yomon joyi yo'q dedilar. Bir kun yaxshi chiqadi baribir. Qarang, qo'y uni yig'ishtir desalar bo'lardi-ku. Aytdim, rahmat ustoz, shu bilan yana davom etdi haligi ijodimizni. Farg'onada bizda o'sha bilim yurtida xromatik tambur chalinardi. Bu konservatoriyagacha bo'lgan anaqada konsertlar chalardik tamburda, o'sha etyud degan narsalar bo'lib shunaqa chalardik. Birinchi darsga shundoq kirib kelsam, Turg'on Alimatov ustoz o'tiribdilar. U zotni faqat televizorda ko'rganmiz. Ko'rdim-u, juda qiyin ahvolga tushib qoldim ustoz. Keyin keling dedilar, o'tirdik birga. O'sha darsga, birinchi darsga men o'sha o'zimizni hozirgi tamburlardan olib kirgan edim. Milliy tamburimiz, u hozirgi tamburimiz orasida bir pardalilari bor, yarim pardalilari bor. Uni hech chalmaganman endi darsgacha. Ustoz, ha nimani o'rgandingiz, nima chalib kirdingiz? Ustoz, shu nasrsiyoq chaldim, turkum kuylardan chaldim desam, yaxshi. O'z nasrsiyoq chalib bering dedilar. Xo'p bo'ladi dedimda. Har doimga chalinadigan pardam emas, boshqa pardadan boshlab qo'ydimda. Endi chalmaganman-da endi u anaqa tamburda, milliy tamburimizda. Shu bilan bir azobda chaldim kuydi. Ustozimiz bir zo'r odatlari borida hech qachon yomon chalding yoki bo'lmadi degan gaplar bo'lmasdi hech qachon. Yomon chalsak ham yo'q, yaxshi dirdilar. O'sha darsda o'sha kuyni chalib bo'lgunimcha shu peshonamdan sovuq terlar oqib ketgan. Keyin chalib bo'lib ko'zlarini yumib o'tiribdilar. Ustoz dedim, men xromatikdan bir chalganman shu paytgacha. Shunga hozir juda qiynalib ketdim. Siz oldingizda ham noqulay bo'ldi desam, "Yo, yaxshi, yaxshi" dedilar. "Qani bering" deb tamburni berdim qo'llariga, boshqatdan sozladilar. Endi nasr segoh o'sha yerda eshitdim. Yuragimga shu muhrlanib qoldi shu nasr segoh. Shu voqea meni yuragimdan joy olgan. Umuman insonni qanaqaligini ularni oila a'zolarichalik, farzandlarichalik biladigan kishi bo'lmasa kerak. Studiyamizda ustoz san'atkorimizning farzandlari Alisher aka almat o'tiribdilar. Alisher aka, ustozimiz oilada qanday inson bo'lganlar? Qattiqqo'l bo'lganlarmi? Ularning qaysi jihatlari sizga o'tgan? Endi o'zlari xarakterlari nihoyatda jiddiy inson edilar. O'sha jiddiyliklari ularni o'sha ijrolarida ham o'zi ko'rinib turadi. Oilada ham shunaqa shu jiddiylik bor edi, lekin hech anaqa qattiq gapirib, urushib shunaqa qilish bo'lmas edi. Odamlar kelgan paytlar adalni keldilar deb hammamiz boshqacha sozlanib turardik. Vaholanki bizani qattiq gapirib, urushish unaqa narsa bo'lmas edi. Bolalarni urushmas, yaxshi tarbiya berish kerak derdilar. Lekin erkak qovurish kerak emas. Endi men detar tambur chalishni o'rganib boshqa qildim. Shu o'zimcha shu sohada ishlayman deb o'yladim deganda. Shuni gapirganda kuldilar deytilarki, "Sayinta bir kun uzoqi 2 kun ishlaysan. Sani xarakteringa to'g'ri kelmaydi" deydi, ishlashdilar. Chunki dedilar, anaqa san'atkorlar havoyiroq bo'ladi. Havoyiroq bo'ladi. Asan johilroqsan. Bitta narsa bo'lmay qolsa, shunga сразу kuyinib pishib ketasan.
dediler. Bir yarımda işliği tamam bile, 20 tekem 2'de ben maşını da borcardım, adamlarını alıp getirdim kopunca. Şimdi ben şey, borup maşınlarını koyup sekin, fiyada borardım, çıkardım, cahilere geçen. Evet, o şey, milise propuskunu aldım, ya da bir sal king racayı borydı, o şey de bir 5-6 yaş sanatkarla. Bir insan bahslaşıp duruştu. Şüphede adamla çıktılar. Dıp, anaka kıldılar, tamamını kırdılar. Kim öyle konuştu, iyi edip hamas gelip soruştu. Soruşup, başa kılıp, etelikin, nümen muhakkama kalsılar. Nümen yapı uzadılar. Letiş ki, şu mamba ortağımız, anaka yapı onu gibi varıp gelin. Çet ilgeri, en çet ilge varış, ciye kıyın derse, yani, falan çet ilge varsa, iyi falan çet ilge varıp gelip de yapırlayan da olur. Xo'p borib kelgan bu sen nima bo'ldi? O'sha yerdan qarang mana qa soat olib kelibdi. Ya'ni o'sha paytda bir nomi chiqdi, anaqa shvetsarskiy soat. Xo'p, soat shunaqa bo'lsa, mana menda ham soat bor. Shunda bittasi sizga tilla soat, tilla soat. Nechta? Ana 100 so'm turadi, sumga kirsanglar, bor tilla bemalol. Uning uchun Yaponiyaga borish shart emas dedi. Mana sizga tilla soat 100 so'm turadi. Ama ne ki tilla soat maz, lakin bu 500 sum turadi de turuna geldi. Mana şu juda bu anaqa de. Dedilar, yo'q edilar. Ha, endi shu ot. Shunaq qimmat turadimi? Ha? Shunaqa tez yuradimi? Soat. Mashinaga hazirlab qildilar. Ana endi ketdik dedilar, keyin ketdik. Studiyamizda professor Rifatul aka qosim o'tiribdilar. Rifatul aka sizga yuzlansak. O'sha paytda sosandalar juda ham ko'p bo'lgan Turg'almatov paytida ijod qilgan paytlarida demoqchiman. Lekin hamma ham Turg'almatovchalik bir nom qozonishmagan, obro'ga ega bo'lishmagan. Ularning qaysi jihatlari boshqalardan bir ustun bo'lgan? Shu haqda ham gapirsangiz, marhamat. Turg'almatov betakrorliklari nimada deb agar savol beradigan bo'lsangiz, ko'plab ustozlarni ko'rgan, ko'plab ustozlardan ta'lim olgan va beixtiyor ana shu ustozlarni o'zini qalbiga joylab ijrolarini o'shandan mohirona foydalanib alohida turg'un alimatov ijrochilik maktabiga asos soldilar. Hmm. Bu 20. asr bizni tariximizni zarvaraqlarida tambir ijrochiligini buyuk namoyandasini shakllanganligidan dalolat beradi. Konservatoriyaga taklif qilinganlardan keyin bu 1982-yilni men nazarda tutyapman. Ana o'sha yili biz o'qishni tugatib, yosh o'qituvchilar safidan joy olganmiz va kezi kelganda siz qachondan boshladingiz dars berishni? Deganlarni men aytdim, bu yil bitirdim, bu yil boshladim. Bitirib ham boshladingizmi dedilar. Ha desam, endi siz bilan biz yaqinroq bo'lishimiz kerak ekan. Sababiki endi bu bekitish emas. Ustozlarning qanchalik o'sha maslahatlariga, amallariga agar siz rioya qiladigan bo'lsangiz, ana shu ustozlarni demak kelgusi sizni hayotingizdagi o'rni juda beqiyos bo'ladi. Endi mana 1982-yildan yog'iga 25 yilni qo'shadigan bo'lsangiz, demak chorak asr biz ular bilan yonma-yon yelkamaga yelka ishlashga, qolaversa ularni otalarcha bo'lgan maslahatlarga amal qilganimiz mana endi o'zini mevasini bera boshladi. Shuning uchun hali ustozlarimiz aytishadiki, sozanda 40 yilda mukammal bir sozanda sifatida shakllanadi. Xobizlik san'ati undan kamroq fursatda shakllanadi. Lekin haqiqiy sozanda bo'lib yetishish uchun eng kamida 40 yil tinimsiz mehnat kerak derdilar. Bir kuni shunday bir vaqt bo'ldiki,
dildan gaplashib o'tiradigan xonada fursat yetib kelganda men aytdimki, ustoz, shu tambir cholg'u hamma cholg'ulariga qo'llanmalar yaratilgan. Shu tambir cholg'usiga qo'llanma yaratilmagan. Siz nima o'zi qo'llanmadingiz? Aytdim, shu kitob holida shu qaysidir bir ijroga tayanib turib shuni nashrdan chiqarishlik niyatim bor edi. Sen qaysi cholg'uni tanladingiz dedi. Men aytdimki, tambir cholg'usi. Siz o'zingiz nima chalasiz dedi. Men rubobchiman dedim. A rubobchi bo'lsangiz qanaqa qilib siz tambirga o'q qo'llanma yaratasiz dedilar. Keyin men shu o'zlari chalgan bir ikkita kuylarini ozgina-ozginadan ijro qilib berdimda, doa qarab o'tirdilar-da, rubob bilan tambirni nima farqi bor dedilar menga. Men aytdim, endi tambirda nola dedim, vertikal holatda olinadi, chalinadi. Rubobda gorizontal holda ketadi. Mani bir ikkita kuylarimni oling notagada, keyin siz bilan o'tirib maslahatlashamiz. Ana o'sha maslahatlar bilan, o'sha o'g'itlar bilan buni bitta maqsadi bor edi. Bu qo'llanma chiqarishdan maqsad shu ediki, Turg'un Alimatov zarblari, Turg'un Alimatov nolalarini baholi qudrat qog'ozda, ya'ni shu yozuvda aks ettirish. Bu albatta hali nima deydi, 100% buni qilib bo'lmaydigan narsa o'zi aslida, lekin o'sha intilsangiz shu narsaga qisman bo'lsa ham erishar ekansiz. Bir oy tinimsiz shu darsdan oldin, darsdan keyin biz birga suhbat qildik bular bilan. Mana bu shu o'quv qo'llanmalari o'zini aksini topgan. Men ataylabdan Bahromjon surat olib keldim-da. Mana mana shu suratda aks etgan shu jarayon. Mana bu yerda yozib qo'yilgan. Bu o'zlarining uslublari, o'zlarining yo'llarida, demak, notalashtirilgan to'plam. Mana bu ustoz Turg'un Alimatov tavalludining 80 yilligiga bag'ishlanadi. Endi benazir deydigan so'zlar, iboralar bor. Hassos sozanda deydigan iboralar bor. Bu iboralar ko'pchilik sozandalarimizga ishlatiladi. Lekin xalqimizning orasida tilla noxun sohibi deydigan bularni unvonlari bo'lgan. Tilla noxun sohibi. Bu degani endi o'sha faqat tilladan yasalgan noxunni ijro etgan sozandaga nisbat emas. O'sha ijrosi tillodan ham yuqori turadigan, hattoki o'sha har bitta chertadigan zarbida o'zini bir ma'nosi bor, hikmati bor sozandaligi beriladi bu narsa. Hozir hamma vohamiz Turg'un Alimatov uslubiga tayanadi. Va ana o'sha uslubni o'ziga singdirishi harakatida bo'ladi. Bitgan she'rim bor, quloq soling, so'zlayman, ataganim bitganman, 70 bahorni ko'ribsiz, allamar shunchalursiz, tarixda siz qolursiz, ergashib biz borurmiz, qo'lga dutor olurmiz, sog' bo'ling baxtimizga, faiz kirar hovlimizga, xafa bo'lmang dodajon, so'zimni qisqa qildim, tabriklayman dodajon, tug'ilgan kuningiz bilan. O'zbekiston xalq artisti Turg'un Alimatovni izdan borgan navaralari ham bugun studiyamizda mehmon bo'lib o'tirishibdi. Abror aka Zufarov, Abror aka xush kelibsiz. Avvalambor ko'rsatuv ijodkorlariga tashakkur bildirmoqchiman. Oilamiz nomidan, o'zimning nomimdan va shogirdlar, izdoshlar nomidan shunday chiroyli ko'rsatuv qilib, qator pir ustozlarni eslab o'tilindi oldingilarida va mana bugun ham ustozimiz ham dodamiz Turg'un Alimatov eslanyapti. Va endi hozir o'sha dars paytlaridagi qiziq-qiziq voqealar xayolimdan o'tib turibdi. O'shalardan bir ikkita uchtasini gapirib bersam, menimcha chiroyli bo'ladi. Endi ularga
tarif biriş bize gelmez Ali Üstazlığı. Şey, kızı o vakitlerden, kızım aldı da, otgellerini bir kitasını yapıp vermek için. Bir günü başlaka, her bitti dersleri, özü haftada iki metre ders bulardı. Şu kelişlerden, ketikülleri için cüdeyen bir kızı o vakitlerden bulup getirirdi. Her günü. Hiç bir gün, adli gün bulup otmaya geldi. Tayrılı, hemen şagırtlı oturuştu, onu buluşadı. Bize işin tekiyle kütüp durardık. Saat 10, 10 yarımladık elerdiler. Hemen katar durardık diye az kep kalırlar, kep kalırlar. Sekeye kırıp gelirdiler. Selamun aleyküm. Haa. Karardı. Aleyküm selam. Şu türüşümüze de hanaka ahvaldan güzel bilirdi. Yani yaşımıza ki kimdir kuçayı ketkisi gelirdi, kimdir derse kırgısı gelirdi. Sekeye karıp çıkardılar. Derske kirişke sazlanıp durmuşlar mı? Yok, ketişke mi? Başlanardı şimdi özü de. O şey, keyfiyeti kurtarıp, özlerine yakın kovalardı dedi, yaklaşıp. Ya, ya, kiremiz derske. Haa, kirgiylik yavattı mı? Haa, sizi kütürümüze. Ha, kettik bu misam? Sekin gelip, tez ketemizdir dediler. Hani kettik, şimdi derse kirardık, oturup, yani aldım özümüzü sazlayımız digendi ki yapmanam sekin bizden keyfiyatımızdan sazlardılar. Alıp darro küldürardılar. Darro aleyge büyüge vazifeni miydi? Hanıma çaldın. Hanı çal bir şey digenlerse yok idi öyle de. Haa uyağdan bir adam sen ne bakıldın? Keçik işin ne mi buldu? Anonu mu buldu? Durup küldürüp küldürüp durup ki sekin yendi birine seni çalıp koyuyduk. Dirdiler. Değil, ne mani çalamız dirdiler. Mamına seni kuru oturdukse hani gittik dediler de özler tutar olup hamamız hamırışını alıp kızıp çalıp oturardılar. Bir iki çal gendiği gün saatke karardılar de. Şimdi ben bir aylanıp geleme, sizinle onu geçen bir özüyle külüş valiyle. Ben aldım da yapıramı yapken yaplar ilan, yaplaş valiyle derdiler. Yani aylanıp gelerdiler. Şuna kadar küllerini burada televizyon yakıp kaldı. Kesik televizyondan Siyomke'ye geliştik, kaçtıdır korsatığı geldi. Turgun aka, bize şu ders bir iş cereyanıyız, Siyomke kımakçımız. Bollan utkızın diye dersi başlayın, bize bir adam alıveramız. Ha, hop, oturuyorlar. Deyin, yaş bağlamız akıyor. Tamır alıp çalıp durdu. Çalayıp otururdular. Orada küldürüp koyuvattılar. Ya, ona kamına kadar. Ya, hamaz, ah, anna, otu külüp, azak ders dursak, ya stop dedi, rejissör. Ya, Turgun aka, buna kadar bu mu yaptı, okşayı mı yaptı ders ki, dedi. Ha, dediler. Ha bu Allah'ın uğruş mu ismi? ders ki okşayım yaptı diye mazak oturup söyle. Ha bu Allah'ın uğruş iyi. İlacı bize bu kolu kimde uğru var iyi dedi. Çal bak kendi. Uğru var iyi de uğruşu buruşup ders oturayım dedi. La ciddi bu kaldı dedi. Ha şimdi ben dersi uğruşup oturmayayım ben dedi. Ben dersi de küldürüp oturmayayım. Çünkü bu musika dediler. Musika da ona kadar hatta kolluyum benim, cancel toparlanım benim, ders oturum muydu? O keyfiyatı kurtarıp oturladı. Eğer sizlere şuna kadar ustazla kereye bulsa, her yolda da bağır şuna kadar. Her konuya çıksaydı, su kedi yani bağırdı. Eğer ondan keyingi konuya gitseydi, hani eti okenizde uğradı yönü bağırdı. Ondan hem keyingi konuya gitseydi, direzeden otu veredik yolları var. Maşbirli kadar. Har bir şey, kullari shu hazillarga boy bo'lgan ekan ustoz san'atkorimizni. Ularni qo'llarida tahsil olgan yosh shogirdlari ham bugun studiyamizda mehmon bo'lib o'tirishibdi. O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat instituti katta o'qituvchisi O'ktam Rasulov ularni eng yosh shogirdlaridan. O'ktam aka, xush kelibsiz. Marhamat, ustozimizni qanday eslaysiz? Qanday xotirlaysiz? Biz umuman olib qaraganda juda baxtli insonmiz. Şuna kadar büyük ustoz bilan zamondoş bo'lganimizda. Bu ustozdan tahsil olishimiz bu iki karra baxtiyor bize. Ustoz to'g'rilarida gapirsak, umuman san'at yo'nalishida biror bir yo'nalish yo'qki, ustoz bir iz qoldirmagan bo'lsalar. Kino deysizmi, endi g'azal, she'riyatni-ku aytmasa ham bo'ladi. Musiqa, kuy qo'shiqlarni ikkita uchta ko'rsatuv yetmaydi bular ustozni qilgan mehnatlarini aytsak. Davlat imtihoni yaqinlashgan ustozdan asarlarni oldim. Rohat kuyini chaladigan bo'ldim, Sarahbor Navo kuyi chaladigan bo'ldim.
davlat imtihoni yaqinlashdi, 4 oy 5 oyla qolganda bu yerda o'tirgan akalarimiz, ustozlarimiz bilishadi. Afsonaviy bir soz bor aka. O'sha mashhur turg'un tanovor chalingan qora tanbur deyiladi. Buni akalarimiz ham ko'pchilik bilishadi. O'sha tanburni menga olib kelib berdilar bir kun. Siz dedilar, shu tanburda rohat kuyini chalasiz dedilar. Endi men buni tasavvur qila olmayman bu vaqtda endi. Xob bo'ladi ustoz deb turib, tanburni oldimda Faxriddin aka degan usta borlar, azgina etpetini ko'rsatadigan joyi bor ekan. To'g'irladimda shu afsonaviy sozda menga davlat imtihonini topshirish nasib qilgan aka. Men shu sozda chaldim, Alloh rahmat qilsin, boya eslashdi. Imtihondan tushib, sahnadan tushganimdan keyin O'zbekiston xalq artisti Quvondiq Iskandarov o'sha ustoz, shu shogirdingizga bir duo qilib bering deganlar. Shu duo bizga nasib qilgan aka. Shu juda ham menga hayotimda o'chmas bir iz qoldirgan. Ustozlarga yolchigan shogird deb hisoblayman o'zimni. Büyük ustozlarda ta'lim oldim shu konservatoriyada, O'zbekiston Davlat konservatoriyasida va shu jumladan bu ustozdan olgan saboqlarim nafaqat hayotiy, nafaqat ijodiy, ham hayotiy. Xuddi mana shu har birimizga ta'sir qilganlaridek, ularni ham menga bergan saboqlari bundan keyin ham hali men hali tushunib yetgunimcha menimcha umrim ham yetmasa kerak. Ijodkor sifatida ta'limlarni olgan bo'lsam-da, keyinchalik farzandlaridan, nevaralaridan, shogirdlaridan, barcha atrofimdagi ustozlardan ularni, ya'ni xuddi ota-onani sog'insa, ularni ular bilan suhbatlashgan insonlar bilan borib ko'rish, gaplash deganlardek, u ustozni albatta sog'inmaslikning iloji yo'q. Ularni saboqlarini yanada chuqurroq o'rganish uchun, chunki men boshqa bir yo'nalishda ta'lim olib kelgan insonman. Abdurahim Hamidov degan ustozlardan boshqa bir ijro uslubida, ijro maktabida ta'lim olgan inson juda ham qiyin bo'lgan ustozi yo'llarini o'rganishga, hatto o'rganish uchun bitta shu mashhur adolat tanovorini, shu sudrashni, dastada sudrashni o'rganish uchun bitta barmoqda boshdan oxirgacha kelib, uyda repetitsiya qilib chalib chiqqan vaqtlarim ham bo'lgan. Ustoz shogirdlik an'analari shunday saqlanishni xohlardim. Shunday parda bo'lishini xohlardim ustoz shogirdlar orasida. Bor shunday ustozlar ham hurmat qilaman va o'zim ham shunday ustoz bo'lsam qani edi, intilaman shunday narsalarga. Ya'ni ustozdan biron narsa so'rashni o'zi jur'atim yetmasdi. Bironta bir taklif bildirish yoki bironta joyini qaytadan chalib berishni so'rash jur'atim yetmasdi. Bular bilan birgalikda chalganda bilaman, kam ilib olaman ularning yo'llarini. Bir kuni jur'atim yetib, keyin aytdim, ustoz, maylimi shu tamburchilardan keyin kutib turaman. Eshitsangiz eshitib turaman, lekin shulardan keyin o'zim kirsam maylimi deb jur'atim yetib so'rab oldim. Rozi bo'ldilar. Hech gap-so'zsiz men endi boshqa bir gaplarni kutgandim. Qisqa aytganlardek, qisqa lo'nda tushunarli tarzda mayli. Bu men uchun oliy baxt edi va kirganlarimda shu mana shunday kiprik qoqmasdan qarab o'tirardim ularning so'zlariga. Keyin sekin-sekin u narsadan so'rardim yoki biror xita xonani takrorlash kerak bo'lsa, avjidan deb zo'rg'a bitta so'z jur'atim yetardi aytishga. Dirdilarda indamasdan yana davom etib ketardilar. Keyinchalik duolariga sazovor bo'ldim. Bu duo qanday duo edi? Duo berishlardan tashqari menga o'xshab chaladigan bo'lib qolibsizmi degan so'zlari, o'sha so'zlarni bironta bir unvonga almashmasam kerak. Bu buyuk so'zlar edi va bu esda qolarli so'zlar edi. Shuning uchun u ustozni hozir eslasam, ularning yo'llarida, ya'ni nimaga mana shu asar bunday chalingan? Nimaga o'sha ustozlar hozir aytganidek buyuk bir, ya'ni betakror, benazir o'zlari bo'lsa-da asarlari undan-da betakror. Bunday takrorlashning iloji yo'q albatta. Salgina hidini berishimiz mumkindir. Lekin shu narsani nimaga, qanday holatda bu narsa yaralganligi bilan qiziqib ustozni farzandlarini oldilariga bordim va ular bilan bo'lgan suhbat jarayonida bu ruhiy holat birinchi o'rinda turishini sezib, asarlarimga, bundan keyingi ijrolarimga, bundan keyingi ustoz shogirdlik an'analariga boshqacha nazar bilan qaraydigan bo'ldim. Va ustoz barhayot, ularni ishlarini davom ettirish nasib qilganidan xursandman va yana izlanishda davom ettiraman. O'sha hozir bitta xonaning raqamini aytdingiz, men 52 deb eslab qolganman.
Şimdi katta zallı çıkan yanında katta konu oturardı. İki tabakalı eşi bulardı. Şimdi katta oralı kattaydı. Hala ki her hıl solat sopka olup kılınganıydı. Ana şu eşiğin orası da Rabb'a olsa bir yarım yıl hiç kim bilmeyen. Bilardı, kurardı. Lekin kadın sanmazdı. Bilardım ki demezdi, ustaz bilmezdiler. Fakat gelip uşa anakanı iki tabakalı eşiğin orası da tinglash nasıl kılar. Fakat seşanmı cuma günü. Kim vaxt saat öttü. İkinci yıl. Kegende yılı ahırda hamma talabalarda okuş jarayon, imtihan jarayonlarga bo'lganda, darsga kelish kamayib qolganda, bir kun ko'zlari tushib qoldi. Ko'zlari tushib qoldi, unga ham bir inson sabab bo'ldi o'sha yerda o'qib yurgan insonda. Keyin ustoz mana shu yigit kutib turibdi ekansizda deb to'satdan bexosdan olib kirib qo'ydilarda. Bir kuni sen ham tambur cholasanmi dedi. Keyin ha ustoz dedim. Kimda o'qiysan dedi. Men dedim, madaniyat kollejida Abdulla Mart o'qiyman. Ular Saodbay madaniyat institutidan keladilar desam, ha qani bir narsa cholib berishi deb qoldi. Endi haligi joyda shunaqa hayajon bosdi-da, keyin qo'llaridagi sozlarni berdilar. Endi sozlab turibman, hech cholishga nima bo'lmayapti, jur'at bo'lmayapti-da, chunki salovatlari hamma biladi. Juda ham bosardilar. Amallab bitta kuyni boshini chaluvdim. Dutorlarni qo'llariga olib ergashib ketdilar-da, ergashdilar-da, dalda bo'ldilar o'zlari. Jurnavoz deydilar-ku, dalda bo'ldilar. Endi haligi hayajonda hamma biladi mana sozandalar. Qo'l juda qaldiraydi, har xil holat bo'ladi. Bu qo'l o'zini yo'qotdi. Lekin o'ng qo'lda shtrixlar haligi ko'p mashq qilganimiz uchun, ko'p diqqat bilan faqat shunga ahamiyat qilganimiz uchun ishladi-da endi o'sha paytda bir ozgina bir ilhom keldi, ishladi. Ha dedilar, qarang. O'ng qo'ling yaqin kelib qopti ancha. Chap qo'lingda hali ancha ish bor ekan dedilar. Va o'sha kuniyoq uylardan kirib 4 ta tambur, 2 ta dutor olib chiqib, shunday eshiklarning tagiga qo'ydilar, kirib ketdilar uylariga. Ha, san dedi, mana buridan ichidan tanla dedi. Bittasini dedi. Tanla dedi. Endi unisini olib chiqib ko'rdim, bunisini olib chiqib ko'rdim. Endi undaqa juda katta mahoratga ega emasmiz, tanlash haqida nimamiz yo'q. Keyin chiqib o'zimcha bir hashamiga uchib, chiroyiga uchib, tekis chiroylisi bor ekan, tanlab qo'ysam, ha, shuni tanla deyman dedilar. Ha, ustoz shu ma'qul keldi desam, shunda qo'lini oldida o'zlari endi tanlab qo'ygan ekanlar zo'rlarini. Boshqasini shunda oldida shunda o'tirib, sozlab, toblab, cholib, mana mana shu tambur bugundan senga dedilar. Keyin o'zi tamburing bormi dedilar. Men aytdim, ha, bor endi shu anaqa yaxshi tambur emas, ko'nglim to'lmaydi, olib kelish hajovat bo'laman desam bo'ldi. Endi mana ko'nglim to'lsa, chol, ma'qul kelsa, mana shu sozni endi olib, cholib kelib, bizlar bilan darsda cholib o'tir. Bekor kelib ketma deb o'sha tambur bilan qo'shib o'sha yerda xonadonlarida, shtabdagi xonadonlarida duolarni olish nasib qilgan. Ustozimizda, Turun Almatov ustozimizda o'qiganimdan juda xursandman. Bu buyuk ustozni talabasi bo'lganimdan juda men xursandman. Chunki yoshligimizda o'sha bilim yurti davrida 5 soat, 6 soatlab faqat bu kishining plastinkasiga qarab mashg'ulot o'tardik. Chunki biz davrimizda video nima deydi, telefonlar video orqali mashg'ulot qilishlar u paytlar rivojlanmagan edi. Shu ustozni rasmiga qarab faqat mashg'ulot o'taganmiz va qo'ldan kelgancha ustoz yo'llarida kuylar chalib konservatoriyaga kirganimizda ustozimiz Irfatlaga Qosimov meni uchratganlar, sentyabr oyida uchratganlar. Mana sizlar O'ktam Rasulov bilan siz Turg'un Almatov ustozga talaba bo'ldinglar deganda menda juda katta hayajon bo'lgan. U kishini demak ko'rinishlari ham bir tarixiy insonlarga o'xshardilar. O'shanda men birinchi kirib kelayotganlarda men birinchi kutib olganman. Juda katta hayajon bo'lgan. Ochig'ini aytaman, o'sha darsga kirishga ham juda katta hayajon bo'lganligi uchun o'ylanib qolganman, ustoz bilan qanaqa o'taman hozir. Chunki bu ustozni o'sha ko'p yillar davomida faqat rasmlarga qarab mashg'ulot o'taganmiz biz uchun, men uchun bu kishini jonli holatda ko'rishib oldilarda turish men uchun juda katta hayajon bo'lgan. Qadimdan bizi maqom kuylari,
şaş makam küyleri 12 makam tizimide 12 makamı bulup kegen bosa naşılan Katar'da Nasrullahi degen bir ibarari makam mümtaz küyleri ham eşille yolu ham mevcut. Bunların içinde bana şu daim bana bir yaşlılığımızda şu atalar söz akılını közü kürsatuvu cereyanında şimdi titr kılıp şimdi bir aliye mavzu kılıp şu Nasrullahi küyünü. Bu Nasrullahi deyip kitabımız öz aslında Nasrullahi. Nasrullahi. Yani şu aliye Nasrullahi'ni bana mesela biz makamda işleyen vaktimizde Nasrullahi küyünü makamçı sazandalarımız cüda bir katta bir maharet bilen, iştiyak bilen ularni orasida men ustozimiz Turg'un aka Alimatov ham o'zlarini so'lalar bilan o'sha ijro jarayonida Turg'un akamga alohida so'la alohida o'rin ajratardikki shu inson shu ansamblga bir katta bir fayz berardi. Chunki katta bir aliga ohanglar bilan ana shu juda ko'ngilga yoqadigan o'zlari nolalar bilan jo'r bo'lib fayz kiritardilar. Ana shu ashli yo'lda shashmoqam filmi orqali ham sizlarga ma'lumki Parizoding kimush ko'zilfi jonim us tamam deytmish Navoiy hazratlarining g'azabi bilan aytiladigan ashli yo'li bo'lsa endi Nasrullohiyni yana o'sha müşkilat yolu da yani sazandılar icrası çalınırken yolları ham var. Biz bana Özbekistan Halk Artisi Abdülhaşim İsmail'i Yetük Bastakar bilen bir gelirdi yürgenimizde. Ana şu kub muhlislerimiz, şirvanlarımız iltimas şu Abdülhaşim şu cek sazandayız icrası da bir Nasrullahi'ni eşsek deyişerdi. Karen şuna muhlisler buladı ki şu Nasrullah'ı 14-15 minutki yakın icra etirledikten cüda uzak devam etirledikten köy. Şu Nasrullah'ını eşitip, mazakıl, huzurlu, tebirlenip oturadikten 70-80'den aşık biz kekse yaştaki nurani ilerini kurganımız. Hatta kellesini kuyu egip şu köyünü tersirde yığılıp, közlerde şaşkatar yığılıp geçtikten muhlaslarını şirvendiler kurganımız, güvah buganımız. Elbette bana şimdi büyük, bana şimdi uluğ küylerini ahaynlayan yönetkenlerim elbette bize Özbek milletine mensup bugün uluğlarımız, danışmanlarımız, allamalarımız olsa ne acaba? Ustazımızın ruhlarını şad kıldıydı öyleyim ben. Bugün ustazlarımız Yunus Recebi'den tartı Arif Hanekeleri, Turg'un Alimatovlardek, Komunop İsmail ve Berti Davidov kabi ustozlarimizning ruhi shod bo'ldi deb bilaman ve shu bilan birgalikda biz ajdodlardan qolgan oltin merosimizni kelajak avlodga yetkazishda bir hammamiz ham bir saodatga erishdik. Ilohim ustozlarimiz oxiratlari obod bo'lsin. Sizi bizni hammamizni saodatli, sharofatli kunlar bilan Xudo siylasin. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lib, Xudoy taolo hammamizga rafohiyat baxtini ato etgan bo'lsin. O'zbekiston xalq artisti Turg'un Alimatov oramizda yo'q bo'lsa-da, lekin ular chalgan so'zlarning ohanglari, ular bastalagan kuylarni hali xalqimiz ko'p yillar davomida tinglashadi va ularni yod etishadi. Aziz teletomoshabinlar, tomosha qilganingiz sog'indik dasturi edi. Yana sizlar bilan keyingi dasturda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Rahmat ustozlar. Sog' bo'ling.